Assalomu alaykum. Omonmisiz? Lavhalarimizni kuzatib boryapsizmi? Bugun qurilish qilib ish navbati sokol, ya'ni uyning etak qismiga yetganlar uchun zo'r tavsiyalar beramiz. Qimmat mahsulotlardan charchagan, qurilish jarayonida kutgandan ham ko'proq pul ishlatib yuborayotgan muxlislarimizga hozirgi lavhamiz asqotishiga ishonaman. Bo'lmasa, Fazliddin bilan suhbatimizni boshlaymiz. Fazliddin xo'rmang, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bizdan doim bir nimasamkin lol qoldirishga odatlangansiz-da. Men bu yerga kelayotgan taylanib kelaman, nima yengillik bor ekan. Chunki baribir bilasiz, uchastkada deyishadi, qo'lda ish tugamaydi. U chiqib keladi, bu chiqib keladi, xullas kelam shunga. Fazliddin, bu nima mahsulot? Ko'rinishdan granitga o'xshar ekan. Bir qarashda. Xuddi anu qora granitga o'xshaydi. Qizili ham qilsa bo'ladimi buni? Har xil ranglarini qilsa bo'ladi, ha, albatta. Bu nomi ham granit. Nomi ham granit, suyuq granit endi granit deb nomlaganmiz. Shu suvga ham chidamli, qattiq sovuqlarga chidamli, lekin yonuvchan xususiyati yo'q. Bu tarkibi umuman unaqa yonadigan narsa yo'q. Rasa mustahkam narsa. Sinab ko'ramiz. Men ham quriyapsizga ishonmayman, bilasiz. Albatta. Bas sinab ko'ramiz. Qayerlarga qo'llaniladi aynan? Uyni mana shu past sokol qismlariga qo'llaniladi. Lekin bizda shunaqa joylarga qo'llaganmizki, hattoki zinapoyalarga oyoq ostiga ham qo'llagan joylarimiz bo'lgan. Shunaqa. Zinaga ham qo'llaganmisizlar? Shunaqa. Demak, unaqa bosimga, unaqa ichidirkan, urush zarbalariga chidirkan. Zarbalarga chidaydi. Mustahkam. Suvga chidamliligidan hattoki buni hovuzni ichiga gidroizolyatsiya deymiz-a, o'shanga o'xshatib ham ishlatsa foydalansa bo'ladi. Albatta. Hatto gidroizolyatsiya sifatida ham foydalandinglar. Shunaqa ham. Qoyil, demak 200% suvga chidirkan-da. Foydalangan bo'lsa. Mustahkam narsa bu, ha. Alohida shu sokol uchun chiqazilganligi uchun shunaqa mustahkam qilib buni ustida ishlangan. Bilasiz, fazli bizdan tomoshabinlarimiz ahamiyat berishsa kerak. Biz hamisha biror mahsulotni maqtashdan oldin sinab ko'ramiz. Shunaqa. Va imkon qadar tomoshabinlarimizga ham yonbop pul cho'mchigini chaqmaydigan mahsulotlar tavsiya qilamiz. To'g'rimi, ayting? Ha, shunaqa. Endi shu gapni isbot uchun aytingchi, granitdan qancha bo'lib pul farq qiladi? Puli granitdan misol, taqqoslaylik, necha pul hozir granit? Ha, xonadon egalariga shu mahsulot granitni teradigan usta haqqini puliga tushadi. Ha, ha. $10. Raqamlar deyildi. $10 da ishlanadi-da granit teradigan ustalar, toshchi ustalarimiz o'rtacha $10 ishlashadi. A bu mahsuloti bilan shu bitishigacha shunaqa shu summaga aylanadi. Tushunarli, tomoshabinlar tushundinglar. Men sizlar granitni sotib olmaysizlar. $10 ustiga berasizlar, metr kvadratdagi $10 tushunishingizcha. Ha, shunda mahsulot ham ish haqqiga ichi kirib ketadi. Shunaqa. Agarda sizlar rostmana granit sotib olsangiz, men qarshiligim yo'q, to'g'ri, granit ham toshdir, zo'rdir, lekin ba'zi bir pulni ko'tarmaydiganlar, hamyonbop mahsulot xolidiganlar, bu yaxshi. Ammo misol uchun yo'q, menga pul ketsa ketursin, menga zato granit bo'lsin, rostakasin bo'lsin deganlar o'ziga havola. To'g'rimi fazmi? Ha. Keyin usta boqishda ham mana misol bitta xonadonga agar granit terdiraman yoki kafel terdiraman deilsa, bir hafta 10 kun vaqt ketadi-da. A bunda bir kunda sepib chiqib ketiladi. Rostda? Bu sepib ishlanadi. Voy, ayollik bir siyoqsa kerak. Ayolni usta boqib charchaydi-da, kuniga 3 mahal ovqatini ber, qara, bir hafta qiynalishadi. Lekin bu bir kunda bitib ketadigan narsa. Bir kunda bitib ketadi. Ayolni ko'ryapsizlarmi? Sizga qanaqa zo'r mahsulot tavsiya qilamiz? Avreyla xo'jayinidan. Zo'r. Xo'p, endi buni chidamlilik muddati qanaqa? Muddati juda uzoq. Hali biz buni muddatiga yetib sinab ham ulgurmaganmiz, chunki yaqinda ishlab chiqarishni boshlaganmiz, endi uzoq muddat bo'lmadi. Lekin buni chidamlilikdan kelib chiqib ayta olaman. Mana shu suvog'imiz necha yil turib bersa, o'shancha yil bu ham turaveradi. Keyin yana bitta afzalligi bor. Devorlarda yorug'lar paydo bo'ladi-yu, o'sha yorug'larni ham ushlaydi bu. Ushlab turadi. Ha, rezina sifat, cho'ziluvchan xususiyatga ega-da bu. O'shanaqa yorug'larni ham ushlab bera oladi. Unga asra berar ekan, ma'lum bir suvolarini ham qanaqa asra berar ekan-da. Shunaqa. Shular endi qanaqa ranglar bor hozirda? Uni istalgan rangida qilsa bo'ladi. Hozir bizda o'zi ommalashgan ranglari shu to'rt xil rangda ishlatib yuribmiz ko'proq. Qanaqa rangda ishlatyapsiz? Mana mana shu mokri asfalt deymiz, shu rangda, kul rang, keyin anu ko'ksaroy granitga o'xshab chiqadi ulari. Keyin kapusta granit degan granit toshimiz bor. O'shanga o'xshagani bor. Keyin shokolad rangida ham bor.
qani bu nimaga suv ko'taradimi ko'taradi dedingiz yon yoqtirib ko'rsak yonmaydimi yonmaydi sinab ko'ramiz urib ko'rsakchi bolg'a bilan sinmaydi hech narsa qil zarar yetmaydi tomoshabinni gap isboti bilan deb xo'sh shishni qildirib ko'ramiz fazlingiz qani gaplarida jon bormikan a bo'ldi isbotlaymiz fazliddin bu mahsulotingizga qoyil lekin o'zim hali sinab ko'rmagan bo'lsam lekin hozirgi tarif hozirgi masalan tajribadan o'tgani bo'yicha menga yoqdi bu mahsulot haqiqatdan ham hamyonbop ham egasi ham qiynab qo'ymaydi endi tomoshabinlar bitta narsada mana shu sokolga deylik qo'pol qilib aytganda kvadrat metriga $10 ketadigan bo'lsa ani qimmat granitni olsanglar qancha ketadi kvadrat metriga usta haqqi bilan man ayolman deb bilmayman endi siz bilasiz mana aniq bilmaymanku lekin toshimiz ani masalan $20-$25 olinsa ko'ryapsizlar yana qo'shimcha haqqi bilan qo'ysa u yoq bu yoq $35-$40-da undan ham vaholanki man doim anaqaga taqqoslaymanda bu narsani sayohatga taqqoslaymanda deylik 10 kvadrat masalan 20 kvadrat metr granitni puliga deylik bemalol mazza qilib yo umra qilib kelsa bo'ladi umra ziyoratini yo borib ikkita davlatda aylanib kelsa bo'ladi shu yaxshimi mana shu mahsulot yaxshimi to'g'ri edi buni tejab turib sayohatga urib yuborgan yaxshiku albatta ham chidamli ham foydali fazni birpasda o'tib ketadi ishoning mana bolalar sizga necha yosh bo'ldi kattasi 15 yosh bo'ldi 15 yosh bo'ldi to'g'rimi xuddi bitta katta bo'lib qo'yaylik bo'lib mana ham o'g'lim alhamdulillah 21 yosh bo'ldida kechagina maktabga olib borib yuruvdik shu bolani misol uchun umr o'tib ketyaptida o'sha paytda odam mazza qilib olsin albatta teshikni terisini qimmat mahsulotga sarflamasdan o'zini qiynab uyini ta'mirlamasdan qolib ketadigan narsada baribir shunaqa undan ko'ra yaxshi sifatli hamyonbop mahsulotni ishlatsin albatta qolganiga mazza qilib sayohat qilsin nima deysiz qarshi emasman qarshi emasiz tomoshabin sizga zo'r maslahat berdik demak bizani kuzatib boring bundan ham qiziqarli laqala bo'ladi meni bir narsa qiziqtiradi shu fasad va uyning sokol etak qismlarini bitkazish uchun hamyonbop va chidamli mahsulotlar ham ishlab chiqarilyapti ammo negadir qurilish jarayonida eng qimmatini istaydi ko'pchilik bir haqiqatni anglab yeting xafa bo'lsangiz ham gapiraman qurilish mahsulotlari ham yil sayin yangilanib o'zgarib boryapti bugun trend ya'ni urfda bo'lgan ertaga modadan chiqib ketyapti demak 5 so'm o'rniga 50 so'm sarflash shartmikan fikringizni telegram guruhimizda kutib qolamiz Marmarina suvog'i uyning fasad va ichki xonalarga juda mos keladi. Suvdan, sovuqdan, issiqdan, hatto kimyoviy kukunlardan qo'rqmaydi. Turli ranglar, shakl, naqshlar berib ishlatsa bo'ladi. Narxi ham hamyonbop. Marmarinoni xarid qiling, pulingiz kuyib qolmaydi. Ishlab chiqaruvchilar kafolat beradi. Sayda, bugun asabimga tegish yo'q, xo'p? Kayfiyatim yo'lda tashab kelganman. O'ylab ko'raman. Muqiddimmisiz? Ha, Muqiddimman. Uka, ishingizga javob bersangiz qiling. Agar ishingizga javob bermasangiz, men o'z mashinamda olib ketdim ustalardan. Normallik qilib bering, ishingizga javob bersangiz, marhamat. Bo'lmasa, men boshqa joydan harakat qilaman. Xo'p bo'ladi, aka, asabiylashmang. Xudo xolasa, biz ishlaringizni chiroyli qilib bitirib beramiz. Hormang, chachmang, Muqiddim. Jahli chiqmadi, men hozir kishini gaplariga. Yo'q, yo'q, yo'q. Endi 4-3 yildan Muqiddim naqa holat bo'ladi-da. Albatta. Misol uchun, mijoz chaqirib, ustalarningchi biz 40 mingtasini chaqirganmiz bor-ku. Nechtasi adasa haydab solganlar. Ustaman deb keladi, lekin oddiy odam qiladigan ishni ham bilmaydi-ular. Tushunasizmi? Bo'lganmi shu holat? Albatta, ko'p uchrab turadi. O'z ishini bilmaydigan yoki boshqa soha vakili bo'lib turib ham shu sohani qilib beraman deb ham ko'pchilik shu ishga bosh qo'shadi. Keyin yaxshi bajarish olmaydi, ism yo'qoladi, yoki nasos skobtasini tanlab qo'yadi. Bu santexnika degani hammasi hisob-kitobli ishlar. Hammasi hisob-kitob bilan bajariladi. Avvalo birinchi proyekt qolib, klient bilan ko'rishib, ko'rsatib, nima qilinadi, qancha joy cho'plik bo'l, qanaqa radiator qo'yiladi,
и общий кардиолог qanaqa bo'ladi. Buni ish boshlamasdan turib klientga ko'rsatib bera olish kerak. И muhiddin endi klientni ham cho'lchigini o'ylash kerak ustalar. Albatta, albatta. Misol uchun kichkinagina, o'rtacha misol uchun isitish qozoni ketadigan joyga katta isitish qozoni qo'yib qo'ysam noto'g'ri. Ana o'shanchun hisob kitob bo'lsa, shunaqa holat uchramaydi. Biz ko'rganmiz, umuman katta etajlarga qo'yiladigan nasosni ham kichkinagina xonadonlarga qo'yilgan holatlarini ko'rganmiz. Bu xuddi siz aytgan oqibatlarga olib keladi. Klientni perirasxod, ya'ni rasxodini ko'paytirib oladi. Ko'paytirib olib keladi. Albatta. Lekin yaxshi ustalar ham ko'p. Aynan o'shalar bilan maslahatlashib, klient qilgan ishlarini ko'rib, boshqalardan aktiv, ya'ni boshqalardan ular haqida fikrlarini bilib, keyin usta tanlashsa, ayniqsa bu santexnika elektrikada juda ham kerak bo'ladi. Chunki santexnika mana qotdi. Bu remontdagida qolib ketadi santexnika qilgan ishlari. Buni qayta qilib bo'lmaydi. Qilsa ham katta xarajatlarga olib keladi bu narsa. Shuning uchun boshidan ishni to'g'ri qo'ygan, yo'lga qo'ygan ma'qul. Muhimni demak tushundik. Tekshirish kerak ustalarni avvalo. Albatta. Ishni tekshirish kerak. Fikrlarni olish kerak, avvalgi mijozlardan va keyin buyurtma berish kerak. Xo'p, xuddi shu. Bizda tasavvurda usta keldi, shart ishini qilib ketdi bo'ladi doim. Lekin o'zi santexnikaning ishi nimadan boshlandi o'zi aslida? Mana keldi xonadonga, mana yuqoriroq keldi. Mana yangi uy qurdingiz, misol uchun yangi uy qurdingiz. Birinchi o'sha ustani chaqirgan paytda ustara o'zini loyihasi bilan. Loyiha, ya'ni atapleniya, santexnika loyihasini tushuntirib berish kerak sizga. Nima qilmoqchi, qanday qilmoqchi, hammasini. Qonun qoidasi shunaqa o'z aslida. Shunaqa. A biz o'zimiz o'ylardik. Mana bitta anu kirsa, mana bitta mana chiqsa deb xonadon egalari o'zi o'ylaydi deb ko'pincha. Yo'q. Yana bitta xato narsa bor. Kelib turib, botga bitta radiator, o'tga bitta radiator qo'yaman. Mana shunaqa deymiz biz. Ular xato narsa. Bu hammasini hisob-kitob qolinsa, qancha teplopotereya bor. Ana o'shanga moslab turib kotel, o'shanga moslab turib radiator tanlab, har bir hisob-kitob bilan. Demak, uy egasi aqlliligi qilib, antik ikkita batareya qo'yaman deb, mana uchta qo'rg'on taq o'tashiman, to'rt tam bexa qo'yaman dedim. O'shchi xomchit qilish kerak emas ekan. Yo'q, yo'q, bu xato bo'lib qoladi. Shuning uchun uyda birinchi o'rinda izolyatsiya. Ya'ni biz istoymiz, ana shu energiyani uyda ushlab qolish harakatini qilishimiz kerak. To'g'ri, to'g'ri, bir xil aytadi-da, anuni ham uyoqdim, buni ham uyoqdim, hech uy ismiydi-da deydi. Bu energiya ketyapti, pulku, pul ketyapti deganga. Albatta. Shuning uchun uyda har doim isitish oson, lekin issiqligi ushlab qolish muammo. Issiqligi ushlab qolish kerak. Izolyatsiyaga e'tibor berish kerak bo'ladi. Issiqni ushlamaydi lekin bor-ku. Isiddi, ustol svet o'chib qoldi, batareya yo'q qolsa bir pasiyam uy muzlab qoladi. Bu nimadan? Izolyatsiya? Ba, izolyatsiya qilinmagan. Shuni hisobiga ham tez batareya bo'lib ketadi. Keyin santexnikka chaqirayotganda bir ko'p savol bo'lib qoladi, shuni ham aytib ketmoqchiman. Santexnika boshlanishidan avval birinchi suvog'i bitirib bo'lish kerak. Ha, suvoqda bo'lish kerak. Suvoqda bo'lish kerak. Qora suvoqdan chiqqan bo'lish kerak. Ana o'shanda qilinayotgan santexnika ishi sifatli, chiroyli razmerda chiqadi. Mana bu yerda ham biz nima qilganmiz? Bu xonadoningiz ham mana ko'rdingizmi, o'sha kotchollarni ishlatib qo'ydik, hozir issiq turibdi. Issiq turibdi. Buni asosiy sababi biz bu yerda ham 100% tepli pol qilganmiz, hamda o'sha xonaning batareyasiga qarab turib radiator qo'yilgan. Botlarda isishidan muammo bo'lmaydi. И тепли полымыз ham yurak o'ynatadigan yuqori gradsiyada ishlatilmaydi. Men o'tgan ko'rsatuvimizdan keyin bildimki, demak, tepli pol yurakni o'rinmaslik uchun haroratda o'sha belgilab turgan har bitta xonada bo'lish kerak dedingiz-ku. O'sha miyamda turibdi o'sha narsa. Albatta, bu yerda ham xuddi shunaqa pol haroratini sezadigan datchiklarni qo'yib ketganmiz. Mana misol uchun kir urish qismini oladigan bo'lsak, bu endi montaj jarayoni hozircha. Bu yerda datchik bo'ladi, bu yerda pitaniya kelgan, ya'ni elektr. Bu yerda datchik orqali shu xonani haroratini boshqarsa bo'ladi. Zo'r-ku. I men bitta ko'rsataman. Bu tepli pol uchun. Alohida joyimi? Bu tepli pol uchun, bu radiator uchun qo'yilgan kollektorlar, bular aqlli kollektor, ya'ni rasxodomerniy. Rasxodiga qarab rasxodlarni bir xil qilib, uyi bir xil gradusda boshqarsak bo'ladi. Bir xil darajada boshqarsa bo'ladi, demak, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Hammasi gradusi bir xil bo'ladi. Xo'p, tushunarli. Endi xonadonga nimalar qildingiz? Yangiliklar bormi qanaqa deb? Ha, albatta. Bilaman, siz yangilik o'chsiz deb nimadir o'ylab topasiz deb bor-ku. Xonadonda ham endi qulaylik bo'lsin deymiz. Xo'p, bitta narsa ko'rsatsam agar hayron qolasiz. Xo'p, bu общий yuvinish xonasi, umumiy yuvinish xonasi. Bu yerda kir urishda rakvina, bu tarafda unitaz bo'lgan. Xo'p. Bu yerda mana dushga ahamiyat qilamiz. Bu joydan dushdan peregorodka bo'ladi. Bu yerda yosh katta odamlar yuvinayotgan bo'lsa, misol tribunish ularga noqulaylik keltirib chiqaradigan bo'lsa,
bu yerda o'tirib yuvinishlari mumkin bo'ladi. Buning uchun ham alohida mana dush simisitilini qo'yganmiz. Dushga ham. Va alohida yuvish qilib qo'ydingizmi? Albatta, bu yerda o'tirgan joyida bemalol. Kichikligi zo'r ekan-da. Albatta, ular turib yuvinishga qiynalishadi. To'g'ri, ha. O'tirib va bu yerga ham alohida mana cho'pli pol turbasini olib kelganmiz. Cho'pli pol qilib beramiz. Iye, o'tirganda muzdek bo'lmaydi. Shunaqa. Issiqqina bo'ladi. O'tirganda issiqqina yuvinishlari uchun. Shunaqa joy bechimlar qilganmiz. Zo'r bo'libdi-ku. Keyin oldinga ko'rsatuvda savol beruvdingiz. Dushlarda hid chiqadi deb. Bu yerda ham eng yaxshi traplardan foydalanib, hid chiqmaydigan darajaga olib kelib qo'yganmiz. Xudo xolisa bu yerdan foydalanayotganda hidlanmaydi. Hidlanmaydi. To'g'ri. Endi qarang. Mana hozir santexniklarda tomi muammosi bo'lmaydi deb o'yladim. Hozir tarnovlarni ko'rib turibman. U ham biz qilganmiz deyapsiz-da, suv ketadigan joylarni. U qanaqa yechim qilingan, ko'rsatasizmi? Xo'p, kanalizatsiya masalalari bo'yicha endi tomoshabinlar xafa bo'lmaysizlar. Qurilish ketayotgan joy sal yoyilgan bo'lishi mumkin, to'g'ri tushunasizlarmi? Slift, mana yomg'ir suvlari kanalizatsiyaga ulanmaydi, bu xato. Agar kanalizatsiya ulanadigan bo'lsa, yomg'ir suvlari ko'payib ketib, ko'ryapsiz, hamma joydan toshqin bo'yapti-yu. Shuning uchun alohida o'ziga o'ra qilib olish kerak bo'ladi yoki ko'chaga latok. Latok qilib turib, latokka tushirib olgan ma'qul bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shunaqa kanalizatsiya bilan yomg'ir suvlari ajratilgan. Ikkiga bo'lingan. Bittaga ulanmagan. Qarang, mana hozir yomg'ir yoqqandachi suv toshib chiqyapti deb yoqqa. Ko'p ko'ryapmiz. Ofislar ish qo'l bo'lib ketgan, uchastkalar chiqib ketyapti hattoki bitta dugonammi? Anaqa tualetdan suv chiqib ketyotgan ekan yomg'ir yoqsa. Tashqariga, teskarisiga qarab. Unda muammo nima deb bo'yapti misol, mana shu paytlarda. Bizani ko'chada tashalgan turbalarimiz shuncha ko'p suvga moslashmagan. Ha, moslashmagan. Shuning uchun bu yomg'ir suvlarini kanalizatsiyaga ulash xato. Bularni har doim iloji bo'lsa latokka, bo'lmasa alohida o'zini o'ra qilib tushirib olgan ma'qul. Chunki o'rada qancha bo'lsa ketadi. Yomg'ir pastayani yog'ib turmaydi. Bir kun yoqqandan keyin ikkinchi kuniga suvi tortib ketadi. Tortib ketadi. Tomoshabin ko'rdinglar, mana shunaqa joylar ham bor ekan, demak. Ha, albatta, shularga ahamiyat qilish kerak bo'ladi. Men santexnik mana shunaqa hisob-kitob bilan bu algoritm bilan ishlaydigan bo'lsa, mana uchun mijoz bilan hech qanaqa o'rta tortishi bo'lmaydi. Yo'q, xudo xolisa muammo bo'lmaydi. Hammasi boshidan to'g'ri yo'lga qo'yilsa bo'ldi. Nima ekan bu yerda? Bu mana hozir ko'rdingiz. Uchastkamiz polniy tayyor bo'lgan, issiq holatda turibdi. Biz buni kechagina tugatdik, yoqib qo'ydik. Mijozga hozir bir burchak nima mana? Mijozga topshirish jarayonida. Bu mana misol uchun 1-chi etajga ketayotgan to'pli pol. Bu shuncha narsa bormi? Shu kichikdi. Bu yerda radiatorlarga ketayotgan. Buni ichida maxsus o'zining nasoslari bo'ladi. Bu ham aqlli sistema. Nasoslari ham qopqoq ekan-da. Chistotni aqlli nasoslar o'sha rasxodga qarab, gradusga qarab yuborishadi. Kerak paytda o'zi o'chadi. Voy voy, bu qon ham birdan qo'p ketibdi. Sistema shunaqa. Sistema qolami nima o'zi? Aqlli qilib qilingan. Mana misol uchun ko'chadan kelayotgan yoki ko'chaga ketayotgan suvda muammo bo'ladigan bo'lsa, polniy uyi sovuq suvini o'chirib qo'ymasdan har bitta liniyani alohida o'chirib yoqsa bo'ladi. Matematika qo'yibsizlar bu yerda lekin. Yo'q. Zo'r. Bu ko'rayotganingiz zamonaviy isitish qozonlari. A bu mana misol uchun oldin elektrikskiy vodonagrevatel qo'yardik-ku, hozir bu kosvenniy boylerda. Ya'ni uyda 3-4 talab yuvinish xonasi bo'lgandan keyin issiq suv muammo bo'lib qoladi. Yetmay qoladi. Yetmay qoladi. Agarda shunaqa boylerlardan foydalanilsa, kosvenniy yoki gazli boylerlardan foydalanilsa, uyda issiq suv 3-4 sanuzelda 7-8 kishi foydalanganda ham yetmay qolish holati kuzatilmaydi. Muntazam issiq suv bilan ta'minlab beradi. Ana to'g'ri ko'rdinglarmi, agarda to'g'ri santexnik chaqirilsa, u santexnik vijdonan mana hozir xuddi aytayotganlardek o'zlar ishlagan to'g'ri ishlansa, hech qanaqa kelishmovchilik bo'lmaydi, u ham zo'r chutki soatga o'xshab ishlab turadi. Xuddi shundoq. Rahmat Muhiddin. Rahmat. Sog' bo'linglar. Xo'p, rahmat. Rahmat kattakon. Santex Group zamonaviy isitish tizimlarini o'rnatish va ularga texnik xizmat ko'rsatish ishlarini yuqori darajada bitiradigan professional ustalar jamoasi. Santex Group jamoasi ishlaringizni loyiha asosida tez va sifatli bajarib, mijozlarni rozi qilishga odatlangan mutaxassislar. Santex Group jamoasi son emas, sifatni muhim deb biladigan firma. Sayda bugun asabimga tegish yo'q, xo'p. Kayfiyatim yo'lda tashakkur. O'ylab ko'raman.
İslom akaning do'konlarini men to'satdan Instagram orqali ko'rib qoldim. Meni aynan bog' jihozlari qiziqtirayotgandi-da, ammo uning sifatini tushunmaganligim sabab shartta do'konga yo'l oldim. Assalomu alaykum, Islom aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Alhamdulillah. Tomoshabinlarimiz, muxlislarimiz hayron bo'lishi mumkin. Nuqul Rayhona opa Alif bilan Damirdan aytiryolardilar. Bugun yangi bir shaxs paydo bo'lib qoptilar-ku deydi. Tomoshabinlar, bu tadbirkorimiz bilan biz kuni kecha tanishdik. Menga Instagramdan ya'ni mebellarni ko'rib lol qoldim. Bu sohaga kirib kelganingiz qancha bo'lgan? Xudo xolasa 2015-yilda boshlaganmiz. Mebel sohasida faoliyat yurishdi. Xolasa mana 9 yildan beri harakat qilib xalqimizga, elimizga xizmat qilib turibmiz, alhamdulillah. Islom aka, boshda uriladi, suriladi peshana. To o'sha sferani, o'sha yo'nalishni bilib olguncha. To'g'rimi? Qaysi joyda qattiq qo'rqinchlar bo'lgan? Eslaysizmi yo'q? Raqobat kuchli. Bizani shu mebel qatorimizda mebelchilik ko'p. Hammasi bir xil mebellar bo'lmasligi uchun biz shu o'zimizning brendimizni 2 yil davomida o'z nomini o'ylab topib, shu antiqa mebel eksklyuziv deb otini qo'yganmiz. Imkon qadar shu o'zimizning raqobatchi mebellardan ajralib turish uchun mebellarni magazinimiz, do'konimizga qo'yganmiz. Men sizni do'koningizda original mebellarni topsa bo'ladi. Xohlasa, tomoshabinlarimiz hali ko'rsatamiz. Haqiqatdan o'rtoqlar, ayniqsa tabiat shaydolari mazza qilib ko'rsanglar bo'ladi, ko'rishni davom ettiringlar. Chunki antiqa mebellarni ko'rsatamiz haqiqatdan. Islom aka, yangi ish boshlayotgan odam nimadadir adashadi. Hali aytganimdek, nimadandir o'rnay oladi. Shu qanaqadir bir tajribaga bir dars bo'ladigan bir holat bo'lganmi ish jarayonimizda? Bor, bor. Nima bo'lgan? Eslaysizmi? Gapirib bering. Xo'p, biz endi shu o'zlarini mebel sohasiga kirganimizdan keyin har xil mebel do'konlarga borib, chet davlatlarga borib, xo'p, o'zimizdan O'zbekistonda qattiq ko'rgazmalar bo'lsa, ulardan fikr almashib, hammasini birlashib, o'zidan xodimlar bilan maslahatlashib, shu qanaqadir mebel qo'ymoqchi bo'lsa, ular bilan maslahatlashib, o'tbetlardan ko'rib, maslahatlashib harakat qilib qilganmiz. Mebel sotayotganda odam mazza qilib sotish kerak-da. Siz aynan qaysi mahsulot sotayotganda mazza qilib sotasiz? Biz o'zimizga ravo ko'rgan mebellarni mijozlarga ham sotib mazza qilamiz. Nimaki ertaga 2 kundan keyin bizga mebelingiz buzilib qoldi, mebel chochilib ketdi degan gaplarni eshitmasligi uchun sag'al bo'lsa ham qimmatroq, sifati yaxshiroq mebellarni mijozlarga sotishni mazza qilib sotamiz. Islom aka, kafolati borini. Islom aka, mijozlarning o'ziga ham bog'liqda. Xafa bo'lmanglar, u sotish kelishadi, to'y arafasi va to'y qo'yimmi? To'g'ri, to'y qilayotgan odamda pul ko'p bo'lmaydi, hammasi rasmati joy-joyida bo'ladi. Lekin aynan oq libosga, kelin libosiga pullar ayashmaydi-da. Yoki bo'lmasa, ana storieslar deyishadi, bir nimalar deyishadi. Ulaga pul ajratilmaydi-da. Ayashmaydi-da. Mebel kelganda savdoshi arzon g'uchib qo'yishadi. Shunaqa. Nima deysiz ular haqida? Shuna endi biz yillar davomida ishlatadigan bu mebellarni, yotoqxona mebellari, zalda turadigan mebellar, stol-stullar, sag'al bo'lsa ham o'sha sifatligini olsa, ko'p yillar davomida xizmat qiladi. Demak, arzoniga tushish kerak emas demoqchisiz? Yo'q, arzoniga tushsa, har tomonlama har xil sifatsiz mollarga uchrab qolishi mumkin-da. Aslida siz nafaqat O'zbekiston mebellarini, balki xorijga ham sotasiz? Shunaqa. Mebellardan, Turkiya mebellaridan olib kelib mijozlarga sotamiz, xohlasa. Shu sifat imkon qadar shu sifatlini sotishga, ertaga ketidan rahmat eshitiradigan narsalarni sotishga harakat qilamiz imkon qadar. Islom aka, mebelni chidamliligi nimaga bog'liq? Mebelni chidamliligi sifatiga bog'liq. Birinchisi, ikkinchisi xonadonda ishlatishga bog'liq bu. Uchinchisi ichida ishlatilgan mexanizmlarga bog'liq. To'rtinchisi mebel qatta turishiga bog'liq. Bunga ham bog'liq bo'ladimi? Ha, endi bu mebel misol uchun yotoqxona mebellarida o'sha kelin-kuyov o'zi kiradi. Birinchisi, ikkinchi masala zalda tursa, u yerda oilaviy o'tirishga, keyin nabiralar, bolalar shunga qarab xizmati bo'ladi. Ya'ni aytmoqchisiki, yotoqxona mebeli ko'proq chidaydi. Mana bunaqa mehmonxona mebellar kamroq chidashi mumkin, odam ko'p ishlatganligini evaziga. Shunaqa. Ha. Xo'p, keyin ofislarda turadi mebellar.
خواب یعنی قتله ده کپراسته دیگه من چه چیز سلامه که شو یه پیز بود میبیل اشلتلش چه آدم تربیه سیگه باقل بسی که بولیم برخوا جالی که راستی وای بو خالی هم سی ترپت مدیمیز بگه هم سی شخه خاله ماشینی هم شخه که برخوا در ماشین هستن کورسی یعنی دی ترگم بولیده اسکی جگوری سی بولیده مه باش خستی بولیده مه تورمه زور تکن دی برخوا در کورسان یعنی یعنی ماشین هنی یعنی بیویزی یعنی باش خستی نیم وای ایچی دی بر کوری بومید بر اخوال اپکی کن بوده آدم یعنی بالغ مه؟ بالغ بالغ شو ایده اشلتش کن بالغ فرزند لگه تربیه سیگم ایدیلان کت کچیلریگم شو ota-onasi olib bergan mahsulotini, mebellarni qadriga yetishyapti. Ota-onam bizni mebellarni necha yil davomida xizmat qilgan. To'g'ri-to'g'ri, Islom aka qarang, bir kinoni ko'rardik-da, eslang. Katta-katta shkaplarda ochiladigan, shashkali idishda qo'yib qo'ygan shkaplar yillar davomida turgan o'sha. Turgan. Hozir ham hattoki o'shani olsangiz-chi, yozib qo'ydi, antikvarni mebel. Nimaga antikvarni bo'lgan? Sifati zo'r bo'lgan, yaxshi tutilgan. To'g'rimi? To'g'ri. Masalan, uchun siz do'konga borib mebel olamasangiz, necha yil ko'zingiz taxminan? خب بذاری این دو خداحالت نیت مزه شو فرزند لرمز دیگه فرزند لرمز دارن فرزند تنهم کورب شو میبلن آتانم شو نگه میبلد یاد چی کنه گن کورش کنه گن آلش کنه گن نیه راست بله بخدا بدره نیه راست بله آتانم نقا گن دیگه فکر لنه وز مزدن قیاس قلب شو آتم میگه آنم میگه دیگه فکر بگنه انچه ایل دامده خزمت قلش که مجلن قلب آلر دو دیمک میبلر بر میراس صفت دیگه بولش کنه یکنی مده بولیسیز شنقه ko'rganda misol uchun eslatib turishga ham yaxshi vositada to'g'ri to'g'rimi yaxshi vosita to'g'ri zo'r qarang endi bog' mebellari keladigan bo'lsa mani eng sevgan mavzuyim bog' mebellari Islom aka keling bugun aynan shu bog' mebellari sinovdan o'tkazsak nima deysiz bo'ladi bo'ladi chunki unaqa mebellar ko'payib ketdi judayam yo sinib chiqib ketib qoladi yo sinib qoladi yo qiyshayib ketib qoladi siz tayyormisiz o'tkazishga o'tkazish tayyormiz bizaniki fabrikada ishlab chiqarilgan bog' mebellari rotangul stol stul 50 gradus issiq bilan 50 gradus suvgacha garantiyalari bor 50 daraja suvqa ham chidaydimi hali chidaydi men qo'lda qovursa bo'ladi olib qo'yish shart emas ishlari yo'q shart emas go standart laboratoriyadan o'tkazilgan bizaniki zavodda ishlab chiqarilganligi uchun inson uchun zararmasligi pigmentlar qo'shilgan xitoydan lentalarimizni tayyor bo'lib keladi zavod ishlab chiqarib demak mebel zararlar ham bo'ladimi bular orasida haddimiy endi plastmas narsa bo'lgandan keyin hid kelishi mumkin o'zidan har xil ximikat moddalarni chiqarishi mumkin keyin buni har xil joylarda to'qilyapti keyin hech kim buni tekshirib anaqa gostandart laboratoriya bizaniki gostandart laboratoriyadan o'tayotgan zavod bilan ishlaymiz ular 8ta 9ta davlatga eksport qilinishyapti bu mahsulotlarni shu misol uchun o'sha lazona ok zavod bilan ishlaganimizda hamkorimiz necha yildan shu zavod bilan hamkorlik qilib kelyapmiz xudo xohlasa hali hech kimdan jalba tushgani yo'q mana alhamdulillah bundan keyin ham tushmasin ana sifati o'zgardi yo buzilib qoldi degan mijozlarimiz hali juda mingtadan bitta yana mijozlarimizni kengayib bir biriga etib mana bitta mablag' oluvdi deb qo'ni qo'shnilarni tanish bilishlarni boshqarib bosh olib qo'shib olib kelayotgan mijozlarimiz ko'p Islom aka bilasizmi sizchi og'ir bosuq insonsizda motiyas bilan gaplashganda ham bilgan edimda sizdan nima desamki siz gapirishingizdan qiyinda ichingizdagi holatni aniqlab olish mana hozir sinovdan o'tkazaman deyapman sinovdan hozir mebelni qiynaymiz deyapmiz tasvirchimiz bilan jahlingiz chiqmaydimi yo'q yo'q rayhon kelib hammani buzyapti demaysizmi yo'q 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 xursand bo'lamiz biz xursand bo'lamiz bo'ldi boshladik unda bog' anjomi shatyor deymiz bizi bir ani ayvonlar ustiga mana bir karavatlar ustiga qo'yib qo'yadigan maqsad nima bilasizmi uni qo'yishdan maqsad shu yog'ingarchilikdan obtovdan saqlanish uchun ho'p endi shunga javob beradimi bu javob beradi arg'im choni men hozir sinovdan o'tkazmoqchiman bismillah qani odam bormi kimni sig'diramiz obbo to'rtta odam to'rtta odam sig'di o'rtoqlar jahongir sizni olgan arg'im choni ikkita odam ayol o'tirib yiqilib tushuvdiku bu yerda to'rtta mana erkaklar o'tiribdi qoyilmisiz demak bemalol sinov o'tdi choy ichasizmi yo'q er xotin o'ynab bo'ldinglarmi efir olib boraylik bugun bizni galimiz emasku bizniki bizniki qachon
Antiqa mebellar salonida siz eng sira yotoqxona, mehmonxona, dala hovlilar uchun mo'ljallangan mebellar, rotangsli stullar, maxsus shatyor, ya'ni yopinchiqlar, arg'imchoqlar va boshqa interyer jihozlarini topishingiz mumkin. 2005-yildan beri faoliyat yuritib kelayotgan Antiqa mebellar salonida sifatli hamyonbop mebellarning xilma-xilini uchratasiz. Antiqa mebellar istalgan mijozning didiga mos kelishi tabiiy. Antiqa mebellar uzoq yillar ko'zingizni quvnatib turadi. Xotin, mana shu seshanba kunida salon Toshkentga chiqadigan boshlovchi qiz bor, juda ham senga o'xshaydi. Dushan kunda chiqadigan boshlovchi sizni o'zingiz. Sal bachkana uydagi o'xshaydi, to'g'ri aytasiz. Bugun sizga namoyish etgan lavhalarimiz hammasi mavsumiy hisoblanadi. Demak, hozir qurilish avjiga chiqyaptimi? Fazliddinning tavsiyasi qo'l keladi. Qishga tayyorgarchilikni hozirdan boshlash kerakmi? Santexnik Muhriddin maslahatlari ham zarur. Iliq havoda gurunglashib o'tirishning o'zgashti bor. Islom akaning mebellari jonga aro beradi. Xullas, bugun ko'rganlaringizning bari muhim. Aytgancha, dasturimizni yana va yana tomosha qilishni istasangiz, YouTube kanaliga e'tibor qarating. U yerga ham Fayzli uy joylashtirib boriladi. Telegram kanallarga ahamiyat bering, bularning bari hamkorlarimiz. U yerda kerakli ma'lumotlarni topasiz. Xullas, omon bo'ling. Sizni yaxshi ko'ramiz.